Demek keçeki klinye işlerge yakın esesek. Keç keçem bitti madde boyunca 100% cevap alsak işimiz bitken bölgede. Hani şimdi bugünkü kun recesini muhakeme kılsak. Keçeri sözü bugünkü iş recelerimiz benimki amelge başması gerek o. Nege? Samet Ake kelermiş. Samet Ake? Ha? Yo. Grafik boyunca iş alıp baramız. Hiç kim hiç kanaka işimle şugullanmaydı. Geliştik mi? Uzun nazarat kılaman. Ya çündü. Lakin Samet Ake keledigen bosa ricalarımız amalga oşmazlığı anı. Bu kim o Samet Ake degeniz? Bu yukarıda işleydi mi? Yok ki Osman'dan çıkan mı? Bu yukarıda işlemiydi o adam. Lakin korhanaga kilseler biz yan işletmiydiler. Siz yan işletmiydiler. Ce, doğru ettiniz. Hocayım, bilesiz mi? Lekin o adamız tanımaysız. Lekin biz bilemiz, doğru mu? O adam iş konuya gelse, hakikaten hem bizden mi işlemiyiz? Bu yerde sizden mi işlemiyiz? Mesela şunda. Lofem ce oldu ha? İdara işi, öz yoluge. Hamma özü işi bilen bank buluş gerek, çünarlı mı? Gel bitti. Sizlere ruhsat. Hop mayla. Uff. Samet'teki kim buldu ki ne? Ne yuğuna hama korkadı? Amin. Yakında kelime odam bulsam. Hiç kimden karzım yok. Hiç kimden korkmayayım ben. Ha mayla. Bir kureylikçi. Şeytanın ustası kim ekerliğini. Bileylikçi. Kirin. Mümkün mü? Kelin, kelin. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Yo, uke. Siz bilen bir kuşağınaş görüşüyle uke. Var mısınız? Yaşı mısınız? Salamet misiniz? Rahmet. Berekallah. Bu korhane ge, siz de adam zarurdu. Kanı merhamet. Ne adamlar bu korxonani yurg'izaman deb roza harakat qilishdi, birontasi yurg'izolmadi. Lekin xudo xolasa siz yurg'izasiz. O'zim duo qilaman uka, o'zim. Rahmat. Xo'sh, xizmat. Xizmat siz bizga buyuring. Mana biz xizmat qilaylik uka. Ko'zimizda nuri ravshan bo'lib turibdi. Bilagimizda kuchimiz bor. Hali tog'i talqon qiladigan kuchlarimiz bor uka. Buyuring. Tushundim. Bizga kelishingizga sabab xo'sh. Yo, aytaman siz. Buyuring biz bajaraylik uka. Bu korxonaga kelganimizda mana shu qora sochimiz oqardi. To'xildi. Xo'pmi? Tushunarli. Demak, faxriysiz, shundaymi? Ha. Qaysi yillar bu yerda ishlagansiz? Endi uka, savollar bilan ko'mib tashlamang. Iltimos. Biz ishlagan paytimizda sizni otangiz yalang oyoq yurardi. O'sha paytlar juda og'ir zamonlar bo'lganda uka. Qilich bilan kelganki qilich bilan kurashganman. Miltiq bilan kelganki miltiq bilan. Sinfiy dushmanlar bo'lardi. Ana shularga qarshi kurashgan odamlardan bittasi ro'parangizda o'tiribdi. Mana. Tushundim. Bu qilich miltiq deyapsiz yoki urushda bo'lganmisiz? Bo'lmasa uka. Aslida yoshlar bilmaysizlar-da. Urushga borganlar germonlarga qarshi urushgan. Biz front ortida sinfiy dushmanlarga qarshi urushganmiz uka. Shunaqami? Ha, mayli, tushundim ota. Xo'sh, endi asosiy maqsadga o'taylik. Bu yerga kelishingizga sabab nima? Mana qara. Sen Karim Qassobni o'g'li emasmisan? Qaysi Karim Qassob? Hozir, to. Hozir agar surishtirib chiqadigan bo'lsang, men seni yo amaking bo'lib chiqaman, yo tog'ang, sen menga jiyan bo'lib qolasan. Menimcha sen sarimsoq sartaroshi o'g'lisan. Topdingmi? Qanaqa sarimsoq sartaroshi o'g'li? Mani bobolarim hammasi, otalarim, bobolarim hammasi mana bu yalang'ochda lavlaga ekishgan. Ha, ikkinchisi bo'lsa mana bu duradgor beshikchi bo'lgan. Bo'ldi, shuni demaysanmi? Qodir beshikchini nevarasi mandagi. Ota, Qodir beshikchi emas,
Sodiq beshikcha. Sodiq beshikcha, yaxshi beshikcha. Taniyman, yoshligimdagi do'stim. Meni ko'rsa tikka turib quchoqlashib ko'rishadi deb bu odam. Zo'r yigit. Ha, taniyman. Ota, meni buvam frontda halok bo'lganlar. Ye, shundaymi? Sodiq beshikchini Xudo rahmat qilsin, yaxshi odam edi. İlgari mana shu qo'llarim bilan seni ko'tarib yurganman. Dodayın seni irkeletardı. Siz mi? Ha? Siz kurtarıp yürgenmişsiniz? Ha bu mesem. Ya koyulma ne ota. Min, babam frontta kalak bölgelerden son. 40 yıldan kent oğulgen ben. Ha bu mesem seni otayını kurtarıp yürgen ben. Şunarlı ota bu oldu, çündüm. Bu oldu. Şimdi asosiy maksat ki küçülük. Asosiy maksat ki. Avala bar seni tebriklegeni geldim. Rahmet. Kim bu korhanadaki işçilerin? Bilmezler. İş yapmaz. Bularga ishonmagin. Shunarli. Yana nima? Bular ilonga o'xshab qo'yningga kirib chaqqanini bilmay qolasan. Ilgarigi rahbarlarni qo'lidagi qamchisan. Qon tomadi, uka, qon. Shunaqami? Ha? Bu ilgardagi rahbarlar qamchi bilan boshqarganmi deyman? Qachon shunaqa bo'lgan ekan? Ha, endi ichki dushmanlarga qarshi kurashish kerak bo'lganda, uka. Tushunarli. Yana nima gap, ota? Endi asosiy maqsadlardan bittasi biz nafaqaxo'rlarga e'tibor juda kam. Undan keyin biz odamgarchilikdan chiqib qoldikmi, uka? Ha? Sizlar hech qachon nafaqaga chiqmaysizlarmi? Xuddi shunda rahbar bo'lib o'tib ketmasanglar kerak. Ota, nimaga tushunmaysiz? Biz hammaga e'tibor beryapmiz. Mana yaqinda hamma faxriylarni, nafaqaxo'rlarni yig'dik, chaqirdik, bayram qildik, hammaga dasturxon yozib, birlagandan osh berdik. Ikkita odamga birlagan osh, bitta ko'ylak, o'sha ko'ylak sig'gani ham yo'q, uka. Uni o'rniga bitta kostyum shim, bitta palto, bitta to'pli bersanglar duo qilardik, uka. Men hali ko'raman, sizlar nafaqaga chiqqanda hoyna-hoy sizlarga bir Jupaypa bermasa kerak, ha? Otaxon, o'zi idoramiz kichkina bo'lsa, uning ustiga xodimlarimiz kam, o'rtada mana pul yig'dik, sovg'a salom oldik, yangi yilda ko'rishdik, Navro'zda ko'rishdik, hamma minnatdor-ku, ota. Ya mumkin emas, yopasini. Ko'rdingizmi, farosatni ko'rdingizmi, ikkita odam gaplashib o'tiribdi deyapman, o'ylamang, yopasini. Hamma deysan buka? Ha? Men ham o'sha hammaga kiraman, ha? Yoshligimmi? Qaymog'ini malchi korxonada o'tkazgan bo'lsam, sinfiy dushmanlarga qarshi kurashgan odamga, men shu gaping to'g'rimi, ha? To'g'rimi? Ota, demak siz bizani sovg'a salomlarimizdan ko'nish to'lmagan. Sizni alohida chaqirib, rahbarlantirib, sovg'a salom berishimiz kerak, shundaymi? Sovg'ang kerak yo'q, uka. Sen o'zing xizmat qilding. Mana bu xodimlaring yugurib yelib xizmat qilsin menga, uka. Xo'p, nima deysiz, ota, nima deysiz? Avvalo bor, uka. Ha. Meni kvartiramni markazga almashtirib berasan. Navaralar ko'pda. Ha, ko'payishdik, sig'mayapmiz. Undan keyin bitta navaram institutga kira olmadi. Hozir qanaqadir institut bor ekan, Kontakt degan bir institut bor ekan. Kontakt? Ha, o'shanga kirgizib qo'ygan uka. Kontakt emas. Kontrakt. Ha, barakalla, o'sha kontrakt. Pul to'lash kerak ekan-da uka. Ota, bu pulli o'qish sizga og'irlik qilmaydimi? Nega og'irlik qilmas ekan? Ha, menga og'irlik qiladi o'sha. Ha, nafaqadagi odam bo'lsa, og'irlik qiladi uka. Undan keyin yana bir navaram bor. Juda oyoq qo'llari shunaqangi chaqqonki, o'shani biron bir joyga tirkashtirib qo'y. Etsizniki, a shu yerga bizniki uka. A shu og'ir chiqa. Bo'ldimi ota? Yo'q uka, yana bittasi qoldi. Qo'lingni uchida qilasan bu ishni. Juda yengil. Nafaqamni sal ko'tarib bergin uka. Kamdi. Nafaqa? Ha? Ey ota, nafaqa muddati o'sha davrga xos. Hozir meni qo'limda bu ish kelmaydi-ku. Voy. Shunda katta korxonani rahbarini qo'lidan ish kelmaydi. Ha, o'sha u rahbarga uchrashgin. Ha, biror narsasini to'g'irlab bergin. Ha, sendan bugina, bizdan bugina.
duo qilaman deyman uka. Ha sal oshirsang nima bo'pti? Ha davlatimiz katta. Boy, ha bitta odamning nafaqasini oshirsa oshiribdi. Ota, ol tovog'im, ber tovog'im deng. Ha barakalla, tushungan odamsan. O'zi otangni o'zi shunaqa tushunadigan yigit edi-da uka. Zo'rda uka. Yegan og'iz uyalar deng. Ha barakalla, barakalla. Sendan ugina, ha bizdan, ha bugina uka. Ha, demak pul olma, duo ol demoqsiz-da. Barakalla. Siz duo qilaverasiz. Davlatimiz boyib ketaveradi-da. Ha, mayli. Ota, qani hujjatlaringizni bir ko'raychi. Qanaqa hujjat uka? Ha, hujjatni hozir men senga yotdan yetib beraman. Shu 60-yinchi yillar edi. Kuz edi. Shu ipodromdan shu beda o'rimdan kelganman-da, shu 4-chi o'rimmi-da, xudo. Esimga solsa hozir yo 5-inchisi. Shunda kelib bo'tga ishga kirdim-u, keyin uni bermak o'tib ketdim. Direktor bo'libmi? Ay yo'q, qorovul bo'lib uka. U paytda mol juda kamsil bo'lgan. Ular ham menga biror narsa berib turardi. Ularni ham duo qilganman uka. Qancha ishlagansiz bu yerda? 7 oymikin? Yo'q, 9 oy 4 kun ishladim. 9 oy 4 kun? Ha? Kim bo'lib? Navbatchi vaqtchi bo'lib ishladim uka. Navbatchi vaqtchi? Ha? Ha. Qorovul bo'libmi? Ye? Nima? Qorovul odam emasmi uka? Ey, aytib qo'y. Qorovul agar mana shu korxonangizni qorovullamasa, 2 kunda talam-taroj bo'lib ketadi uka. Hammi? Haqqi qish deganimiz yo'q, yozni yoz deganimiz yo'q. Xizmat qildik-ku. Endi tushundim, ota. Ha, barakalla. O'zi otang shunaqa tushunadigan odam edi. Barakalla. Ota, demak yangi kvartira deng? Yo'q, o'zimmi kvartiramni markazga almashtirib bergin. Ana navaramni institutga joylashtirib qo'ygin. Ha, bitta navaramni ishga joylashtirib qo'ygin. Nafaqamni oshirib bergin. Ya, ota, bitta navarangizni institutini pulini to'lab qo'yay. Ikkinchisini o'zimga qorovul qilib olishim kerakmi? Ye, ana endi qorovul qo'lar ekansiz. Ha, hech bo'lmasa tuzoqroq bir lavozimga qo'ying. Ha, muvun qilib oling uka. Nima? Qo'l oyog'i chaqqon, ikkisizniki, ha shu yerga bizniki uka. Ha, biron bir shogird chiqarmaysizmi? Demak, nafaqani oshirish, navarangizni muvun qilib olish. To'g'ri. Ha, opoqim ham nafaqasini oshirib berishim kerak, to'g'rimi? To'g'ri. Ha, yana nimani iltimos qilasiz? Ha, o'lgan buvangizga marmar tosh o'rnatib beraymi qabriga? Ha, yana nima qilib beray? Tug'ilmagan evarangizga bog'cha qurib beray. Yana nima qilib beray, ota? Ay, uka. Ha, bo'lar bo'lmasga namuncha var qilasiz va yozsiz. Ha, bunaqa siqilmaydi, uka. Ota, yana nima qilib beray? Asfalt yotqizib beraymi? Yo'q. Asfaltli. Shukr, asfaltchi mahallani asfalt qilib berdi. Siz undan ko'ra chiroq bilan gazga pulini to'lab bering uka. Chep, shu chigit tezalanadi. Hop, o'zim xabar olaman. Bu yoshligi nima bo'ldi? Asllar hozir yoshlar. Ha, hozir temir bo'lishinglar kerak. Bizga o'xshab metin bo'lishinglar kerak. Ahvolingiz qaray uka. Mana kecha mana xo'jalik mollari magaziniga kirib, arzimagan 50 kilo kraska bilan 4 tonna semon so'ragandim, qushdan ketib turibdi-da. Qanaqa yoshlar bular? Mayli, xabar olarman sizlar uka. Jay yoshsizlar-da. Ye. Bu siz bilan gaplashib eng asosiy masala esdan chiqibdi-ku. Nima? Ha, bu yog'i xushxabar uka, bu yog'i xushxabar. Yo'q. Qanaqa asosiy masala? Xushxabar bu yog'i. Ha, to'yga yetib keldim. Kelinni olasiz, bola chaqani olib, to'ppa-to'g'ri biznikiga borasiz-da uka. To'y? Ha? Yana qanaqa to'y? Mayli, ota. Mayli, ishxonamizdan 2-3 kishini yuboramiz, xizmat qilishadi. Ayyo, bunaqasi yaramaydi uka. Butun korxona borasizlar. Odam
Bir madde 70 ga to'ladi. Yubiley ko'ka. Ay, tushundim. Choy tashmi, ovqat tashmi. Mana yigitlarimiz bor qarashadi. Ya ya ya, bunaqasi yaramaydi. Ma qarang, choy tashiydiganlar bor. Ha biz ro'yxat qilib qo'yganmiz. Shuni hozir o'qib beraman sizga. Xo'p desangiz. Shahar markazida uka. Navruz degan restoran bor. Navruz. Ha? 200 tami, 250 borana 300 ta odamga joy tayyor qilasizlar, xo'pmi? Odam bir marta 70 ga kiradi. Keyin ahvol qilganinglarni foydasi yo'q. Ne odamlar bu korxonaga kelib 70 ga kirmay o'tib ketdi, xo'pmi? Odamlar o'tirgandan keyin bittadan somsa beramiz. Undan keyin mog'ora. Ana undan keyin sal o'tmasdan norin qazisi bilan. Qaray. Oxirda shashli tortamiz. Shashli. Ya'ni tasvirchilar, boru tasvirchilar. O'shandan bir ikkitasini etib qo'ying uka. Ha bu tarix, ha bu korxonaning obro'si. Ha 70 ga har kuni ham odam to'lmaydi. Xo'pmi? Undan keyin xopizlar masalasiga keladigan bo'lsak, ko'proq bo'lgani ham ma'qul. Bir tarafta Yulduz Usmonov, bir tarafta G'ulomjon Yoqubov, bir tarafta Ozodbek Nazarbekov. Chet eldan ham agar biz xonandalarni etadigan bo'lsak, ham meni obro'yim, ham mana shu korxonani obro'yim. Iloji bo'lsa Ozarbayjondan Zaynab Xollorovani etish kerak. Jazur etadi-da. Tojikistondan Jurabek Murodov etish kerak. Ala Pugachova o'sha yubiley kuni Toshkentda konsert berar ekan 7-chi eri bilan. O'shalarni ham birovga etsak bo'ladi. Nega bo'lmasa ekan? Kabzon ham keladi. Eng oxirida uka navbatni Sherali Jo'rayevga beramiz. Sherali Jo'rayevga? Ha? Nega endi oxirida? Endi boshida bersak qo'g'illarga vaqt yetmay qoladi. Xo'pmi uka? Odam bir marta keladi-ku 70 ga uka. Ko'rganmiz birontasini, ikki marta 70 ga kirganini. Hay uka, hay. Mana qarang uka. Hay uka. Men boy kirib kelyotganda mana qarang uka. Kirib kelyotganda qora Nexia turdi. U sizga qarashlaymi shu? Sizga qarashlaymi uka? O'shani bir 4 kunga menga berasiz. Xo'p deng duo qilaman. Xo'p deng. 4 kunga. Xo'p, ha barakalar. Eting hozir qo'ying. Hozir qo'ying. Solih, ko'chaga chiqib turgan holda chiqaman. Otaga xizmat qil. Ha, barakalla. Otaga xizmat qil. Ko'chaga chiqib turgan holda chiqaman. Zo'r bo'ldi-ya. Abiyog'i ham xamirdan qirsa urganda, lepet chiqdi qo'ydi. Hozir to'ppa-to'g'ri ipodromga boraman. Ipodromdan chiqaman deb, Abu Sahiyga kiraman. Abu Sahiydan chiqaman deb, to'ppa-to'g'ri mashina bozorga boraman. Bitta toy so'rayman. Yo'q, toyni boshim ko'raman. Bitta lasheti so'rayman. Qani bermasin-chi? Mana shu dunyoni ko'ziga shunaqangi tort qilib ko'rsatib qo'yiki. Mana qaranglar, sizlar ham to'yga kelinglar. Quruq kelmanglar. Biror narsa ko'tarib kelinglar. Duo qilaman. Hamma ham 70 ga har kuni kirmaydi.